Sayyod.com. Bu murojaatim to'g'ridan to'g'ri sizga. Man martligim uchun sizni yuzingizga aytdim o'ylagan narsam va yuzingizga aytgan haqiqat gapim sizga yoqmadi. Chunki hozirgi Sardor aka ayollarni latta putasi bilan, g'ibat bilan ish qo'ygan Sardor aka dedim. Shuning uchun men uje sizni hurmat qilmayman. Men bir tiyinga qimmat ekanman, maqchi kimmas ekanman, men shaxsmas ekanman. Xo'p, nima uchun yonimga keldingiz? Nima uchun qo'lingizni uzatdingiz? Nima uchun yonimga o'tirib oldingiz? Dilnoza Kubayevaga keladigan bo'lsak, Dilnoza Kubayeva o'zi biladi menga kimligini. Kim bo'lishimni va kimga nechinchi xotin bo'lib deganimni. Gapim og'ir botdimi? Mani nomusimga tegadigan gaplar gapiribsiz. Nima uchun yuzimga etmadingiz? Siz erkak kishisiz-ku. Men sizni hurmat qimmi qo'yganimi sababi ham shu. Chunki siz xotinlardan battarsiz. Mani fohishaga chiqarib qo'yibsiz. U kimidir unisidan bunisini tegiyapti. Siz mani sham ushab kimidir tegidan tortib olganmisiz? Eshitganmiz yosh-yosh chiroyli bolalarni sochlarini anaqa nima deydi? Ushab o'ynab, yelkalarini uqalab qo'yganlaringiz. Voy omiyla mani. Voy maska. Voy yuzimni omiy maska. Atmetka qilib qo'ying, atmetka qildingizmi? Siz maneringiz yo'qating, erkak bo'ling, erkak mundoq haqiqiy erkak gapirsa menga doy yarashadi. O'shandan keyin mundoq voy desam bo'ladi. Va orqamga keladigan bo'lsang, men isbotlab beraman o'zimni keligini. Men sizni xotin deb qabul qilaman. Keling, men sizdan uyalmayman. Xohlasangiz ushab ko'ring. Xohlasangiz ekspertiza qildiramiz. Siz uchta harfsiz. Men uchun ham. O'sha mana ketdimmi? Orqammi? Sizsiz. Sizga yoqadi-ku yosh chiroyli bolalarimda sochlarini ushlab, o'ynab, obilla yelkalarini uqalab o'tirgan bolalarni topingmi? Keyin qatorda oldi sizga o'xshaganlar turadi. Sizga o'xshaganlar va yoningizda o'zingizga o'xshaganlar bor-ku? Manernilar. O'shanaqalar turadi. Do manernilikingiz bilan kimga qilardingiz? Oy, Luisa, oy. Maska va yuz. Amin, Ali, amin, Alisher, qo'ymang. Manerangiz yo'qoting. Iltimos, xoma. Ana patta xotinlarga o'xshagan chochingizni oldirib tashlaymiz yo'tiki. Erkak bo'ling mundo. O'sha sassiq tillaringizga yopishtirib qo'yaman. Tanamni a'zosi, qaysidir a'zosi sizga tegayotgan a'zosi. O'zimni kelgini. Juda ham bir qizayotgan bir qizchaga. Roza sog'inibsan, lekin piyora. Voy, bo'ling, Roza sog'inibsan. Bu fantaziyangi 5 lekin aktyorskiy aktrisalini endi bilmadim. Uni fantaziya haligi makri ham zo'r ekan. Ana detalni agar mana qada desam, unaqa deb yozdirsam, unaqa desam ishonishadi. Bitta gapni qaytarib uqaladi, chochini to'g'riladi. Kimni chochini to'g'rilabman? Qaysi stilist bilan adashtirardi, astagfirullah. Bilmadim. Bu bilan odamni haqoratlash endi nularni endi etishadi-yu. O'zi aytdimmi o'zi? Nimaga urg'u bersa, odam o'shandan iborat bo'ladi. Bekor ketmabman. O'shating bilan fikrlabsan. Xuddi o'shating bilan ayblovi ham xuddi o'shating bilan yopishtiribsan, o'shnaqa narsalar, fantaziyalar. Lekin eng qizig'i podezimga yozib ketishganini bilmagan ekanman. Podezimga yozilgani men qo'yganman muxlislarim mana nomer 1 sayyod deishgani, piket qilishgani, ketaman deganimda. O, вообще zo'r narsalar bo'lgan. Lekin buni sen g'irt teskari qilib muxlislarga yetkazishingni qara, fantaziyalaringni qara. Qoyil. O'sha kunga qaytadigan bo'lsak, men nimaga chiqdim? Men usyomkaga tabiiyki, u mani proyektlarim hammasi. Men chiqib xabar olishim kerak. Tim bo'li, pastdan ikkita xrana chiqib keldi, militsiya chiqib keldi, Luiza Rasulova mashinani ne to joyga qo'yib ketdi. Shantaj qildi. Agar hozir olib tashlamasalaring, agar tegsalaring, ketib qolaman, boshqa yoqqa qo'ydirmalaring degan uchun chiqdim. Hamma bilan salom alik qildim. V tom chisle i Alisher Uzoqov bilan. Hammasini ko'rdim, lekin sen o'zingdan o'zing nimalardir deb vidir-vidir qilganingdan keyin nima deyapsan ovozingga qara deganimdan keyin rejissor "Hay syomka, hay syomka" degandan keyin men hamma yerda senga o'xshab lo'lilik qilolmayman. Qilmayman, men qilmayman, darajam ham, oilaviy statusim ham bunga javob bermaydi. O'shaning uchun sen hozir har bitta o'shating bilan temu vizim skos prizmu svoyo mirovozdaniya sebya deydi-yu. Qanaqa nima bilan ko'rgan bo'lsang hamma narsani qanaqa fantaziya olmashi kulib-kulib ko'rdim lekin bling dedim haligi uqalash prichoskali qoyil lekin agar ishonadigan odamlar topilsan lekin 5 ishontirish lekin ishontirish uchun haligi detallar o'ylab topishing lekin 5 baho. Lekin endi
Padezim gibi muhlislerim yozganlar sen koygan. Mana ne çiğilden bir kuzetir ya muhlisler diyeyim zem. Nitral adamla biledi ki koygan rasımlarım ben bilşadı. Şu padezim gibi yazışkeni ne yam, başkasını yam. Tiyip gitti, piyip gitti. Ну зачем такие мелкие слова? Давайте по факту будем говорить. О чем ты вообще? Немале дуоса? Немаге керей сенге бу пиар? Неме ма ушетке чыққанда манге выдырлады? Мана işçilerim sanki telefon kımagan. Sanki milli telekanaldan kılışkan. Sen kursa tuğlege çakırışken. Kime geneyden ki menge içti. O yüzden sizden hapeyi kendi içti. Kıl dedim sonra menden ne mekhap çünmadım. Ki çıkkan dayım kuruşum ne menden kapasan dedim. Vay siz ahırgi payet hatırlayın işe yarılaşmaz. Hop ahırgi payet bana asosla bitti ama. Ahırgi payet. Milli telekanalda işli ama. Ayolana proyekte baktliyimiz. Hop şu mu sanki teyip getkeni? Baktsız sende. Aldın sana baktliyi bugün. Oylali bolaça haliyi bugün. Hiç bo'lmasa sen o'sha ayblayotgan, haqoratlayotgan men erkaklik sharmiga rosa narsalar aytibsan, xohlaganingcha izolyatsiya qilsan, xohlaganingcha nima desan, ну ладно, bu menga unaqa ta'sir qilmaydi, chunki meni statusim sanikidan. Birinchidan, erkakman, xudoga shukur. Va buni haligi tekshirib beradigan senga ekspertiza kerak bo'lsa, menga kerak emas, men xudoga shukur, oilam bor, farzandlarim bor. Shu teyip ketib, masalan, nimadir qilsa bo'lardi-ku. Sana indi dereceyi geçiyor. İşler sakın iyi var mı? Sen oldun oylali bugün. Ama düşünemez zloysan hayatta. Cidem hayatta hapesan. Yani oldun ki kinçiler yine bilmedim. Ben İslam'ı yaman gitken yine. Most kimle kadar etkensen. Şu bizde ne çiğilden var yürüyen misin? Kimlerin dümünü basmadım. Eğer ben torumda ne madur bulsa davno asosla berişken hem bolardı. İşon kimlerin dümünü basmadım. Sen fazla oradan 20 yıl otup o sinsatsa o çoğum iysen ben hakkımda. Uylamayan fantaziyem kama. Koy kereki yolu yüzü ne makillesen. Makasam bunu hakaratla. Ya ya ben sana bu hakaratlanı bu hakaratlıyı narsalarını yazganım mı sebebi? Ben tepeye çıkıp odam bulup hama bilen soru şu ama sen bana otta cırtılla yatıp sen hama ne yanıdı? Asosla beraber yapsan, ayollan işe arşı. Nema ayollan işe? Kana et olma yapsan, bana gaz çöktüm. Fakat hakaret etsen, nema, nema da akıtmasan. Atpiske kıyan sizde olsan. Gepini öyle bir yapırsın ki. Nema, nema akıptı atpiske kıyan bulsan. Şu mu? Nema da sana ki tutu attım, ben düşünmüyorum ben. Piyar kere bulsa yetken. Sen de ki piyar kere. Bu, herkese çıkıveri, yok bu ya diyen. Nema bu? Ben de hemen yanında şalaklı kılışım kereyim. Siyomka bu attı, rejissör. Siyomka bu attı, ben nema. Sen bana o şartta paçaklaşışım kereyim mi? Sen moşneyi nereye koyup gittin? Senge bana çıkıp etom, oy! Mahkranan çürü oradan. Şantaj kıldın. Şimdi hamayon şantaj kıverirsen o zişin şu. Çünemiz. Peki, Dilnozgiyam, ne to yap yaparsan? Bir yılanı hoz. Bileme hoz bu videoyu nekegen. Ben tükür hoz başka aktrisiyle ne to yap gittin. No, te ete zirya, konechno. Sen oldun odam yedin. Sen oldun yakşı kız yedin. Uşa payet nemege çakırardım. Fakirli insanı ben sana çakırmayacağım. Daha ne bileyim? Uzun kelerini. Uzun piyarini çünkü yansan, başka çünkü yansan. Uzun ki yansan. Başka layıklarım yansan uzun kelerini. Koy sen için ne makalesen yani? Koy. Lekin şu azda panikaya da çakırgan. Çünkü sen uşa payet odam yedin de. Ana dostum, nemeler durlar kımasdın. Reputasyonu saklardın. Sen uzun reputasyonu uzun bizip koydun. Tam olup yapırgan. Makalesen. Uşa rasımların, uşa nito uçurduğun rasımların. Ne gereği var halka gazabını keltirip. Nima qilsan tuhmatli kimlardir qanaqadir gaplarni sayyo to'rsa nima bor? Mana qatsam bo'larmikan? Mana ha terib yurib. Yo'q fakt, yo'q bo'lmaydi fakt sanda. Yo'q, qo'y nima qilsan? Shuncha yildan beri aytaman, shuncha odam dum bosilgan, shuncha odam bilan da to'g'ri urishganmi? Haqiqat kimga yoqadi? Kimga yoqqan? Shuncha paytdan beri qilsam, endi qilsam, imani munosabatimmi? Yulduz apa bo'ladimi? Ozda apa bo'ladimi? Kim bilan munosabatim bo'lsa, sen aralashma. Men seni kim bilandir munosabating? Nimaga urishganing? Nima talashganingni ko'laman mana qo'y nima qilsan. Men shunaqa odamlar bilan ishlay olibman. Yulduz apa bo'ladimi? Yopiq taqdimot deyapsan. Shu yopiq taqdimotni kim qilib bergan? Na svoy strax i risk. Mani juda ham ko'plab katta-katta san'atkorlarga yaxshigina foydam tegan. Yillab erishmasiga narsasiga balki men sababchi ham bo'lganman. Nima qilaman hozir men maqtagim kelyapti. Все это знает, все hamma biladi. Sani hozir просто злости, личностный злости, да? Просто ойлен ее, турмыш курмагенса, бақтсызса, ушан чунан просто вот машинақы шунчы бог яплен гапыросан, да? Вот да уша ортнен білен ортнама доказат кадерама бу маники уйо бе, зациклился на этом. Ну, это твое больное место.
Это твое коронное и больное место. Уша ты не бекорге реклама кинесан, да? Мировоззрение нам, дунё карашин нам, хамарасин шу билан боғлиқ бўлиб қолган. Одамларни айблашин нам, фақат шу билан бўлиб қолган. Гапирайотган гапингни қара. Уқалади чочига тегди, уқалади чочига тегди. Ну что? Ергелин не только бир-бирини чочига тегиб қўяди, бир-бирига мундай қилиб кучоқлашиб ҳам кўришади. Бошини қўйиб ҳам уришади. Бу нима бу гап? Нима бу майдалашиш? Нима санга келтириб беряпман? Ўзингдан ўзинг нимадир ўйлаб топдинг менга нисбатан? E'tibor olmayapsan, mana shu videoyingda ham e'tibor olmayapsan. Nimaga xato bo'lgansan? E'tibor olmayapsan. E'tolmaysan. Qanaqadir kimdandir atpiska qilganmi? Sani o'qimay qo'yganmanmi? Bilmayman, tushunmadim. No, xudoni oldida ham. Mana hozir sen nima deydi? Sen o'zingga ko'proq baxt tilashing kerak-da. O'qitishing kerak o'zingni. Yaxshi narsa tilashing kerak xudodan. Qancha yaxshi narsani o'yla, qancha yaxshi narsaga intilsang hayotingda ham yaxshi bo'ladi. Bunaqa san o'zingdan o'zing yo'q joydan janjal ko'tarib, hammani yonida anaqa baqirib, mashinani qo'yib ketib, anaqa shantaj qilib, bo'lmasa ketib qolaman deb. Boshqa gruppada endi ular. Bu militsiya kanalidagi hamma ko'rsatuvlar meniki emas-da. Men ularga qarashim kerak. Men ularga javobgarman balki. Tushunsanmi? Nomanaqa xarakterni qilib ketursan-da kela bor xarakter qilib ketadigan joyga anaqa qilib tushuntirib ketamiz-a. Sen odam deb chiqdingmi? Masa mamlaka qilganingdan keyin u yo'q joydan o'zi janjal ko'tarib, yana ayblovlar, o'sha yana aytayotgan haqoratlaringga vashsha lekin qo'yilma lekin. Qo'yilma. O'shancha aytamiz, sen xudodan yaxshilik so'ra o'zingga, baxt so'ragan. Bitta tuqqin, do yoningda ikkita farzanding yursin-da, ikkindir senga mana shunaqa video chiqarsan, sen unaqa qilsam, unaqa qilsam detalni o'ylab topib, nimadir qattamdir gap yig'ib, anu shunaqa hamki, balki degan narsa-da. Chochiga tegdi, uqalab qo'ydi, ishunga kim bilandir aloqa. O'yla, kallang joydami? Sen ertaga oilali bo'lishni o'ylayapsanmi? Farzandli bo'lishni. Sen hozir oilali bolachaqali odamga gapirayapsan. Men turmush o'rtog'im bor, men farzandlarim bor. Agar sen hozir oilang, turmush o'rtog'ing, farzandlaring bo'lganda, sen ahvoling rostdan ham baxtli bo'lganda, senga shunaqa gap yozilmasdi. Seni tsennisting i bor yo'g'ing ko'rsatishing ham fikrlashing ham o'sha orqang bilan bo'lib qolganda, to'g'risi. Orqang bilan fikrlayapsan, orqangni ko'rsatyapsan, orqang bilan ayblayapsan boshqalarni. O'ylab gapirgin. Fantaziyangga besh lekin, detalni o'ylab topgan makringga ham besh lekin. Bu xalq ahmoqmas u. Xalq ko'ryapti-ku, kim nima ko'rsatyapti. Men o'sha ayollar proyekti meniki faqat hozir 1.5 yildan beri baxtlimiz. Baxtli oilalarni armonini yo'qqa chiqaryapman. Orzusiga erishtiryapman. Biz hammamiz baxtlimiz. Baxtli ishlar bilan mashg'ulmiz. Sanchi. O'zingga baxt tilasang-chi, birovni baxtini barbod qilishga uringandan ko'ra. Birovni hayoti uyoq-buyoq ayblat izdiyotsan. Mana fakt. O'sha gaping. Sen mana oilangga dars tajovuz qilding hozir. Ayblab, shunaqa haqoratli narsalar o'ylab etib, sen o'ylamading, shu oilali bolasi bor, xotini ko'radi, demading. Sen oiling bo'lganda men bu narsalarni gapirmasdim. Bu sen ahvoling shu deb hozirgi doiring. Shunaqa etdim. No bu hammasini o'zing o'ylab topding, o'zing janjal qilding, hammani yonda shallaqilik qilding, gapirishga bermading. Ha ha ha, shi shi shi. Nima bu? Rejissor mabda syomka deb, nima qilishim kerak? Men o'sha tushamni shallaqilik qilishim kerak. Baxt so'ra o'zingga, baxt so'ragan.